是3美金， Mana bu $3. Chigana? 这个是60美金。 Bu $60. Ikkalasi ham 27 lik ключ. Farqi mana neft sohasida ishlatiladi. Buni esa albatta sifat qadrlovchilar uchun. Ikkalasi ham o'ziga yarasha, demak bunisida iskra chiqmaydi. Bu esa vanadирование deyiladi. 这叫什么材质呢？这个是铬钒钢， Bu ham stal, lekin sinmaydi, egilmaydi, juda baquvvat bo'ladi. 铜为主要原材料，有很多种稀有金属合金的，因为这是既不起火花，又能够有硬度，所以是这是我们专业技术。 Beril va bronza, ya'ni bronza asosida qilingan, ichi ham bronza bo'ladi. Odatda bilasizlar Xitoylarni ustini shundoq bronza bilan yopishtirib qo'yishadi, ichi temir bo'ladi. Bronza qismi ketgandan keyin iskra chiqib, albatta neft yoki gaz sohasida yomon holatga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun har doim sifatli va xalqaro Yevropa standartlari bor mahsulot tanlashinglarni tavsiya qilamiz. Agar mana shu kompaniyani vizitkasi kerak bo'lsa, kommentda plus qoldiringlar, vizitkasini tashlab qo'yaman.